hammaga salom devazer kanaliga xush kelibsiz bu darsda sizlar bilan konstruktorimizning so'nggi elementi ya'ni tranzistorlar haqida gaplashamiz konstruktorimizda ikki xildagi tranzistorlar joylashgan biri pnp tranzistorlar ikkinchisi esa npn tranzistorlar 8050 yozuv ostidagi tranzistorlarimiz pnp hisoblanadi sakson besh ellik yozuvi ostidagilar esa npn tranzistorlar hisoblanadi tranzistorimizning ta oyog'i mavjud bo'lib o'ng tomondagi oyog'i kollektor chap tomondagisi emiter o'rtadagisi esa baza deb nomlanadi kollektor va emiter oyoqlari o'rtasida juda ham katta qarshilik mavjud o'rtadagi bazaga ozgina tok ta'sir ettirilganda ham kollektordagi tok emitrga o'tkazib beriladi tranzistor haqida to'liqroq ma'lumot olishni istasangiz videolarimizni kuzatib boring amaliy darslarda uning qanday ishlatilishini ko'rsatib beramiz shuning bilan tanishuv darslarimiz o'z nihoyasiga yetdi keyingi videolarda tajribalarni amalga oshirishni boshlaymiz bizni kuzatishda davom eting kanallarimizga obuna bo'ling videomiz yoqqan bo'lsa layk bosishni unutmang ko'rishguncha xayr